Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli подписчик lar. Yangi tovarlarimiz kelgan. Skuter, tank запчасть lari, gilza porshenlari, 80 kubli, 150 kubli gilza porshenlari. Kimga tank запчасть laridan kerak bo'lsa, pastda nomeri qoldiramiz, telefon qilib bemalol bog'lanishinglar mumkin. Запчасть larimiz. Uch g'ildirakli муравей larga розетка larimiz kelgan, yangiliklar. Arzon narxda. Hop, bu yoqda reduktorlarimiz bor. 350 mingdan boshlanib, 450 minggacha. Оптом ga oladigan, tirikchilikka olib, nima qilaman deganlarga оптом narxida ham chiroyli narxda qilib beraveramiz. Motorlarimiz 1800 lik universal motorlar bular. Hamma miyaga tushaveradi. Faqat yaltiroq sariq miyalarga to'g'ri kelmaydi, xolos, qolganiga to'g'ri kelaveradi. Bu 1800 lik miyamiz. Donaga 950 ming, sal kelishtirib qilib beramiz. Оптом ga oladiganlar bo'lsa, оптом ga chiroyli narxda qilib beramiz. Hop, bu yoqda 1,5 minglik miyamiz universal bu ham. 950 mingdan donaga оптом ga tushirib chiroyli qilib beramiz. Bu 5 simli bular. 1,5 6 simli bor, 850 mingdan bular. Bu ham universal motor. Xohlasangiz miyasi bilan bitta qilib olsangiz yana yaxshiroq bo'lardi. Xo'p, akkumulyatorlarimiz. Bugun 10 mart 2025-yil. Akkumulyatorlarimiz tugadi hisob. Aksiyamiz ham bugun oxirgi kuni. Kimga 62, 68, 78 akkumulyatorlar kerak bo'lsa, telefon qilib bog'lanib, narx-navoni bilishinglar mumkin. Narx-navoni ham aytib qo'yaveraman, bugungi aksiyamiz tugagani. Aksiyamiz davomida 62 lik akkumulyatorlarimizni 50 dollardan, 68 53 dollardan, mana u ko'rib turgan 78 lik akkumulyatorni 57 dollardan sotdik. Xudo xohlasa оптом oladigan aka-ukalarimizga chiroyli narxda yana qilib beraveramiz. Original ballonlar kelgan 500 lik, 450, 400 lik. Kimga kerak bo'lsa bog'lanishinglar mumkin. Gaz ruchkalarimiz